Assalomu alaykum ingliz o'rganuvchilari, biz sizlar bilan frazalarimizni davom etamiz. O'zbek tilida biz bilamiz, yaxshi ko'rgan insonlarimizga bu yerdan keting, bu yerdan chiqib turing deb chiroyliq aytamiz. A yomon ko'rgan insonlarimizga yig'ala berdani deb ishlatamiz. Bu albatta ingliz tilida bu fraza mavjud. Buning nomi get out of here, ya'ni tez aytganda get out of here deb nomlanadi. Keling, biz buni kino orqali qanaqa talaffuz qilinishi va ishlatilishini ko'ramiz. Yes, I do. Get out of here, devil! Let's get out of here. Let's get out of here. We should get out of here. Yeah, fine. Get out of here. Ustoz, savol bersam maylimi? Savolni tentak mindsga berasan. Ingliz tilida siz savol bermoqchi bo'lsangiz, albatta can I ask a question degan frazasini ishlatamiz. Keling, bu frazani biz kinoda talaffuzi va qo'llanishini ko'ramiz. Can I ask you a question? What? Yes, Heather. Can I ask a question? Can I ask you a question? Can I ask a question? Can I ask a question, Saj? Agar uzoqdan kimdir sizga tirjayib tursa yoki kulib tursa, buni ingliz tilida qanaqa ifodalaymiz? Buni maxsus frazasi bo'lib, bu fraza why are you laughing deb nomlanadi. Masalan, why are you laughing? Nega kulyapsan? Nega tirjayapsan deb tarjima qilamiz. Keling, bu so'zni qanaqa qo'llanilishi va ifodalanishini kino orqali ko'ramiz. It was our ass, that's a play. Why are you laughing? Why are you laughing? You Why are you laughing? Why are you laughing? You're laughing. Oh, you're laughing. Oilada xotin erga ko'p gapiravergandan keyin biz bilamiz, erkaklarimiz ayoliga ovozingni o'chir, jimitir deb baqiradi. Va bu fraza inglizlarda ham mavjud. Bu frazaning nomi shut up deb nomlanadi. Shut up deb aytiladi. Keling, bu kinomizda qanaqa talaffuz qilinishi va qo'llanilishini ko'ramiz. Shut up. Maybe you should shut up. Shut up. Shut up. Shut up. I'm not feeling. Shut up. What you laughing at? Qiz sevgisi tilida bo'lmasa dilida. Bilamiz, ayollarimiz qizlarimiz sil saqlay olishmaydi. Va shunda nima deydi dugonasiga? Men senga bir narsa aytaymi? Keling, men sizga bir narsa aytaman deydi. Va bu ingliz tilida bu fraza mavjud. Bu let me tell you something deb nomlanadi. Keling, buni frazani kinoda qanaqa qo'llanilishini talaffuzini ko'ramiz. Let me tell you something. Let me tell you something. Man, this is not your family. Landscapes? Let me tell you something. Well, let me tell you something, baby. Let me tell you something. O'zbekistonda katta muammolardan biri bu oylikdir. Kechirasiz? Ya'ni biz do'stlarimizdan oxirgi marta oyligingizni qachon olgansiz deb so'raymiz va mana shu oxirgi marta ingliz tilida when was the last time deb aytiladi. Ya'ni oxirgi marta oyligingizni qachon oldingiz? When was the last time you got your salary, bo'ladi? Keling, bu so'zni kinoda qanaqa qo'llanilishi va talaffuzini ko'ramiz. When was the last time you felt good about anything? When was the last time you used it? When was the last time you owed? When was the last time you ate? When was the last time you washed?